Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bugun 2025 5-iyul kuni mana syomka qilyapmiz ko'chatlarimizni. Shaftoli ko'chatimiz, Zo'rlog'i ko'chatimiz, Qorog'i ko'chatimiz. Mana bu Ko'ksulton, yana yubileyniy Navoiy ko'chatlar. Soni cheksiz. Gelos ko'chatimiz, shponka, mana bek ko'chatimiz, mana qizil kremzon ko'chatimiz, zilyonka ko'chatimiz, Galil Golden, penkili, rozmarin ko'chatlarimiz, olma ko'chat, ikki xil mana nok ko'chatimiz, mana yong'oq ko'chatimiz, mana yong'oq ko'chatimiz 2 metr bo'yi. Ana endi gelos ko'chatimizga 3 xil gelos ko'chatimiz bor. Soni cheksiz mana. Folyamiz olma. 10 xil olma ko'chatimiz bor. O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Mana ko'chatlar. Hozir ishlarni qilyapmiz.